Mana azizlar, mana shunaqa sharoitda yashayotgan insonlar bor. Shu insonlarga ko'maklashish maqsadida biz xayriya jamg'armasidan iltimos qilardik. Mana shunaqa sharoitda yashayotgan insonlarga ozgina ko'maklashish savob uchun. Buyoqda boquvchisi yo'q, nogironligi bor. Bitta nogironlik oilada nogironlik pensiya bilan yashayotgan mana shu xolamiz bo'ladi. Uy egasi mana shu xolamiz. Agar imkoni bo'lsa, mana shu xolamizga qo'ldan kelgancha yordamlashaylik. Sağol bo'ladi. Mana uyda ahvolni ko'rib turibsiz o'zlaringiz. Qishda chaqchoq tomib, sharoit mana shunaqa og'ir. Oshxona yo'q uyda. Uyda oshxona yo'q. Xo'p. Bor bu sotda oshxonasi mana shu ahvol, mana oshxona. Nima nogironligi bor bala. Uy mana shu ahvolda. Uchastka o'zlariniki. Endi xudo xolasa bu yoqqa bir yordam berib, chiroyligini bir uy qurib berish niyatimiz bor. Saxovat pesha insonlardan iltimos qilardik. Mana shu insonlarga ozgina yordamlashsak, savob uchun. Biz ham o'zimizdan qo'limizdan kelgancha harakatini qilyapmiz. Imkoni bo'lsa, musofirlar bor. Mana hojatxona. Hayot mana shunaqa hayot. Mana uyda orqasi. Uyda orqasini ko'rsa. Mana uyda orqasi. Mana shunaqa sharoit, juda ham og'ir sharoitda yashab kelyaptilar. Sizlardan iltimosimiz shu endi. Mana uyda ahvol. Mana shu insonlarga mana xayriya maqsadida yordam sifatida mana shu akamiz kelib uylarni, agrotlarni besplatna xolisona haydab beryaptilar. Ularni ham hisobga olib qo'yaylik. Nogironligi bor bala. Hayot mana shunaqa hayot. Qo'ldan kelgancha yordamlashaylik azizlar. Oilada necha kishisizlar kelin? Общий oilada necha kishisizlar? 7 kishi. 7 kishi o'zi hozirgi paytda nimadan kun ko'ryapsizlar? Iqtisodiy tarafdan. Pensiya, faqat pensiya, boshqa. Ha, boshqa pensiya kelgan payti, pensiya bo'lmagan payti pul yo'qda, bunda tushum yo'q. Qarzim beramiz, suram. O pensiyaga ham beramiz. Shunday, shunday, faqat kun faqat mana shunaqa pensiyaga qolgan, boshqa hech qanaqa nima yo'q, tushum yo'q. Agar imkoniyati bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam qilish kerak. Mana shunaqa hayot mana. Mana xonani ichlari mana shu ahvolda. Mana shu sharoitda yashab kelyapman mana. Hozircha mana bu holatda oshxona sifatida foydalanilyapti.